kısqa en qızulardan ko'rsatamiz. Oyoq kiyim. İçi utuplyonli. Narxi 180 000 so'm. İpsiz oyoq kiyim kiyadigan akalarimiz uchun razmer 39 dan 43 razmergacha bor. Rostdan 180 000 mi? 180 000, okey. Ammo ko'rsatish kerak oyoq kiyimni. Jiletkalar qatori. 3-yilli barbari jiletkalar. Chinida katta bo'lsa kiyib yuradigan yubqa jiletkalar. Shofka jiletkalar. Katta razmerda. Stilli jiletkalar. 4-yilli jiletkalar. Pullari sotuvda. Big size bakallar. Bakallar 16 000'dan 26 000'gacha. Duxport ne paltoli. Angliski varatnik bilan. Kimlarni har xil assortimenti. Eksport jinsilarni assortimenti. Ust paxtali yumshoq bolishli. 100% kojadan barsetkalar. 55 000 so'mdan drapovilari kelgan. Razmerdagi koja oyoq kiyimlar. 45, 46, 47 razmerda.